Toyim. Ali Banat. O'zbekiston kelib, bilyapman. Ko'ryapsizmi? Sovuq. Yo'q, manga o'xi. Minus 43 daraja minus. O'g'il so'qotmayapsizmi? Voy бля, пиздец sovuq mana. Nurbek Jenisga aji taqib olgan, o'zicha O'zbekistonliklar bilmaydi deb o'ylaydi. Bu Jenski bu buni sindirish qiyin. U Dubayga yarashadi, bu O'zbekistonga yarashiq qilmaydi. Lekin buni sindirish qiyin. U ahmoq emas. Agar мужской bo'lsa sanga bermas edi. Mana u qizdan haligi tirilla. Onasini sikka muzika yopman deb Jenski olyapman. Ya Nurbek Bitta yemxonaga olgan edi buni. Kunjalaxonaga berish qildi. Qo'y, kulmay, qo'tag'im. Серьезно, Toshkentdamiz. Toshkentda. Oldi yo'q. Toshkentcha gapirib bergan. Tushdi mana. O'ta yomonni bilan to'fonini muxlislari. Olaveraymi sizlarda? Ha? Ha. O'g'limni yaxshi olib yuribmanmi? Instagram Chiq o'g'lim. Dubaygami? Otaga joy bering. San aql.